Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling, aka. Tochoni keramika qilish kerak. Yaxshi. Qanchadan bo'lyapti? 700 ligi bor, 400 ligi bor. Alo. Dadasi, Olmax degan do'konga kelgandim. Kuz keldi, yomg'ir ham yog'vordi. Shunga bolalar haliyam босоножка da yurishibdi. Ikkalasiga tufli olamizmi degandim. Qancha ekan? Yaxshisi 400 000, o'rtacharog'i 250 000 so'm ekan. Nima ma'na, sanga pul zavodim bormi? Ey, tufli ham 400 000 bo'ladimi? Короче, Sardorga 250 000ligidan bitta olasan. Sarvar Sardor o'tgan yilgisini kiyadi. O, bitta olgin. Tushundim. Bittasini olar ekanmiz. Keyin bunisi bizni do'kondan sizga hadya. Mumkin emas ekan, rahmat. Aka, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. 700ligidan bosamiz, ha? Sizni mashinangizni keramika qilmaymiz. Nimaga? Tuflisi yo'q bolalarni otasini mashinasini keramika qilmaymiz. Mashinasini keramika qildirish sizga emas.